بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين أما بعد خرمت مسلمان الله سبحانه وتعالى جا حمد وصنع ورب مسز لر راضي و الله كا حمد, كا حمد الحمد لله البته الله و الله رسول الله صلى الله عليه وسلم كا صلواته تده صلوات سسحن الله حب وسلم ali sayidina muhammad musulmon birodarlarim bugungi mavzuyimiz ashaddiy dushman to'g'risi hal shayton yapki va matayki shayton yig'laydimi va qachon yig'laydi musulmon birodarim har bitta insonda dushmani bor mana shu dunyoda ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi domlalar bir birlarini ko'ra olmaydi. minbarlarga turib falonchini eshitma deydi falonchilar bemazhab deydi salafiylar shunaqa shunaqa deydi baxtiyorni eshitmaylar, ilmi yo'q bemazhab deydi ba'zi bir kelinlar qaynonani qaynotasini qayngli singlisini yomon ko'radi dushmanlik qilishadi aka ukalar qo'shnilar ovsinlar tijoratdagi musulmonlar bir birini ko'rolmaydi hasad qiladi subhanalloh bular oddiy dushman lekin bulardan ham ashaddiy dushmanimiz kim ashaddiy dushmani va ashaddiy dushmaniz kim subhanalloh qur'oni karimda robbana azza vajal bizga qancha oyatlarda keltirilgan bor oyatlarda bizda ashaddiy dushmanimiz bu shayton bilasizmi bizni shayton qiyomatgacha yo'ldan adashtiradi qasam ichgan namozxonni benamoz qiladi shirkka kufrga olib boradigan alovga tiqaydigan bu shayton va mana shu musulmonlarda adashtiruvchi kim bu shayton bo'ladi g'azablandingizmi auzi billay na shaytoni rojiming shayton ketadi musulmon birodarim shayton yig'laydimi qarang a ashaddiy dushmanimiz qachon yig'laydi sizlarga bitta hadisni sharhlab beraman eshiting musulmon birodarim an abi hurayra roziyallohu anhu olloh rozi bo'lsin bu sahobadan aytadilarki rasulullohim sollallohu alayhi vasallam aytadilarki agar odamni farzandi sajda oyatini o'qisa va sajda qilgan qilgan paytda shayton yig'lab qochib ketar ekan uni qarang a qur'oni karimda bir yuz o'n to'rtta sura bor bulardan o'n beshta surada sajda oyatlari kelgan agar siz eshitdingizmi agar siz sajda qildingizmi oson musulmon birodlarim ollohu akbar subhana rob subhana rob alo allohu akbar qarang subhanalloh ana shu paytda siz sajda qildingizmi sizda ashaddiy dushmaningiz yig'lab yo vayl menga vayl bo'lsin halok bo'ldim derkan shayton odam farzandiga sajda qil deganda ular sajda qildi ular ahli jannatdan bo'ldi deydi lekin menga sajda qil deganda men sajda qilmadim ollohga men ahli jahannamdan bo'ldim deb yig'lar ekan mana bizni ashaddiy dushmanimiz qachon yig'larkan qorilar bor qoriya qizlar bor bular qur'on o'qiydi sajda oyatlarini o'qiydi agar siz sajda oyatini eshitdingizmi sajda qiling eng katta ajr bo'ladi katta buyuk sunnatlardan qilgan bo'lasiz va shayton yig'laydi man inshaalloh yozib qo'yaman qayerda sajda oyatlari kelgan o'n beshta surada subhanalloh agar sajda qilsangiz mana sizda ashaddiy dushmaningiz qachon yig'laydi musulmon birodarim keling farzandingizga o'rgating suralarni yodlashni o'rgating kim agar makkada bo'lgan bo'lsa alhamdulillah haramingda va arab davlatlarida inshaalloh bizda ham o'qilsa kerak juma kuni bomdod namoziga ikki rakat farziga birinchi rakatida suratul sajdani o'qiydi sajda surasi bor va, sur, oyat va, va, deyem, va, varadagi, va Qarey, sajda surasida sajda oyati keladi imom o'qiydi va sajda qiladi subhanalloh va ikkinchi rakatda suratil insondi o'qiydi makkada ham haramda va madina masjid nabaviyda va boshqa masjidlarda qarang musulmon birodarim sajda surasini yodlang va sajda qiling haj surasida ham bor iqro surasida ham bor subhanalloh sajda oyatlarini o'qiganda ana shunda sajda qilsangiz inshaalloh shayton yig'laydi rasulullohimiz xabar berdilar ana shunday hurmatli musulmonlar alloh taolo dushmanlarimizni hidoyat qilsin alloh taolo bizni dushmandan o'zi yiroq qilsin va ashaddiy dushmanlarimizda olloh o'zi hidoyat qilsin va doim shaytonni yig'lataylik alloh hidoyat qilsin namozxon bo'lib ketsin yigitlarimiz qizlarimiz shaytondan ham ovzi bila shaytonga berilib ketgan shayton yo'ldan urgan qizlarda umuman qur'on eshitgisi kelmaydi qur'onni endi o'qiyman deysiz shayton sizni yo'ldan uradi da'vatlarni eshitgingiz ha eshitma deydi qo'y boshqa narsalarni ko'rgin deydi kim bu dushman ana shu shayton qonumuzda yuradı. Allah sizlərdən razı olsun. Allahu məamin. Məvzularımız sene davamlı olsun. Allah təala sizləri bəytiga çaqırsın. Allahu məamin. Allah höyləgə müsəlman qardaşların bəxtiyər. Assalamu alaykum və rahmetullah fi amanillah.